Kirib aytdilar, to'g'ri aytgan ekansiz, o'zimni ayblayaptilar, siz aytmagansiz deb turibdi u bemor. Yosh, endigina ginekologiya sohasiga qadam qo'yayotgan ginekolog shifokorlarga kichkinagina bir, nima deydi, manfaatli tavsiyam bor. Bilasiz, bizada oltita klinika bor, oltita klinikada 20 tadan ortiq ginekolog shifokor faoliyat olib boradi. Yaqinda ham shunaqangi bir holat bo'ldi. Shogirdlarimdan biri juda yam xafa bo'ldi, keldiki, aytdiki: "Dildor opa, kasal keldi, erim chet eldan keladilar, manga tez spiral qo'yib bering, saqlanmasam bo'lmaydi, chunki boshqa yo'l bilan saqlana olmayman. Spiral endi bizani xalqimizga eng optimal usullardan biri, birinchidan, arzon, ikkinchidan, ayol saqlanadi, erkakka hech qanaqa bir provokatsiya yo'q, bu tarafdan muammo tug'dirmaydi, ayolga tug'dirishi mumkin, tekshiruvlari bor, tahlili ko'riladi, shamollash bo'lsa qo'yib bo'lmaydi", deb bemorni ko'ndirmoqchi bo'lganlar tekshiruvga. "Yo'q, iltimos, vaqt ketmasin, ertaga keladilar, как раз hayzim kelgan", gaplar qilganlarki, ko'ngli bo'shlik qilib ana shu shifokorim spiral qo'yib berdilar. Keyin kirib aytdilar: "Dildor, iltimos qildim". Aytdim: "Noto'g'ri qilibsiz, baraka topkur, bemorlarni gapiga u qadar kirish kerak emas, chunki ular mutaxassis emas, ular bilmaydi, agar buni qo'ymasa yoki shamollashi ustiga qo'ysa, qanaqa asoratlar chaqirishini. Noto'g'ri qilibsizlar", deb o'tib ketdim.